Oyijon, заказ ovqatlar keldi. Siz uchun, oyijon. Сок lari bilan, oyijon, свежий, выжатый. Aylanay o'zimni kelinlarimdan, pulinlarimdan olib kelgan, как раз qornim achidi. Voy, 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 men kelin qilib adashmaganman sizlarni. Qani, o'tiringlar. Bismillahir rohmanir. To'xtang. Bitta история olaylik, oyijon. Instagramga-da. Просмотр yig'amiz. Mayli, mayli, davolanglar, mayli, mayli. Mana qaranglar, oyijonga bizni свежий tovuqlar заказ qildik. Voy. Oyijon mazza qilib yeb. O'zingiz ham tovuqqa o'xshaysiz, oyijon. Hazillashdim. Ham yaxshi ko'raman. Voy, men ham yaxshi ko'raman. Judayam yaxshi ko'raman. Hammani ham shunaqa qaynonasi bo'lsin. Yesak. To'xtab turing. Oyijon, to'xtab turing. Mana bu сок larni ham reklama qilaylik. Сок larini qarang, bir-biridan свежий. Mana o'zingizga o'xshabchi. Свежий bo'lib turibdi. Qarang, qarang. Ketaylik sizdan. Oyijon, non qolib ketdim-ku. Mana, oyijonim uchun baliqlar заказ berdik. Qiltanoqlari ham silliq o'tadi, oyijon. E, qiltanog'ingni tiqilib o'l. Mayli, muncha bo'lsa ham yesam, maylimi, mana bunday bo'lsa ham yesam, maylimi, dumini, har dumini bo'lsa ham yeydi shuni. Voy. Oyijon, zo'r gapirdingiz.